Hamiga salom, kanalimiz kuzatuvchilari. Bugungi videoda mamlaka kam pullarda mana 144 ming so'm pul bilan Hitmori o'yinini boshlayapmiz. Aynan mana shunaqa kam pullarda qanaqa qilib o'ynalsa to'g'ri bo'ladi. Bugun mana shu narsani sizlarga ochiq va aniq qilib tushuntirib o'taman. Demak, balansimizda 144 ming so'm, bu juda ham kam pul. Ko'pchilik kam pulda o'ynaydiganlar savol berishadi, qanaqa qilib o'ynasa bo'ladi? Bu narsa riskovat, ya'ni 5 ming so'm pulga olamiz, do'stlar, aylantiramiz. Aynan 5 ming so'mga aylantiramiz. Qachon o'sha bir marta o'sha yutuqni ushlasak, xatiyabi mana shu pulimizni 2 koeffitsiyentga oshirsak, o'sha yerni o'zida o'yinni to'xtatamiz. Bo'lmasa yutqazish imkoniyatimiz ko'proq bo'ladi, chunki 5000 so'mda aylantirsak, unchalik ko'p mablag'imiz yo'q, ko'rib turganingizdek. Demak, mayli yana dalcha aylantiramiz. Vau, juda ham zo'r, mana o'sha bonusga chiqdi, ya'ni o'sha tepadagi yig'ilganlar bonus bo'lib qaytib keldi o'zimizga. Demak, hozir buni zagruzka qiladi, chunki o'yinni boshidan bonusga tushdi. Demak, 119 ming so'm balansimizda pul bor. Endi buni ko'ramiz. Yaxshiroq yutib bersa zo'r bo'lardi, ya'ni mana shu pulimiz 2 koeffitsiyentga ko'tarilsa. Demak, kuzatamiz bonusini. Demak, hozir bizda do'stlar, to'g'risi bir dona major tushdi, 500 ming so'm pul beradi. Boss tushsa ham mana shu pullarni yig'ib berardi, lekin major ham boss ham tushgani yo'q, oddiy gold olmalardan tushyapti. Agar minor tushsa 250 ming so'm pul berar ekan. Agar do'stlar, mana shu qatorni hammasi to'lsa grant bo'ladi, ya'ni 25 million so'm pul bo'ladi. Agar hammasida mana shunaqa gold olmalardan, ya'ni mana shunaqa gold aylanalardan to'lsa. Demak, endi buni uzatamiz, bir martalik imkoniyatimiz bor. Yaxshi, juda ham zo'r, 10 ming so'm va 15 ming so'm pullar qo'shildi. Lekin bu yaxshi natija, chunki 144 ming so'm pulni to'g'risi 5 ming so'mdan riskovat qildik. 5 ming so'mdan riskovat qilishga yutqazish imkoniyati ko'proq bo'ladi. Baribir shunaqa bo'lsa ham sizlarga bitta tavsiyam, do'stlar, o'sha 1000 so'm, 2000 so'm puldan umuman hisobga qilmanglar. O'sha mana shunaqa hozir 2000 so'mdan yoki 1000 so'mdan hisobga qilayotgan bo'lsak, hozir umuman yaxshi pul ololmagan bo'ladi. Shuning uchun imkon qadar kattaroq summani riskovat qilib, endi 10 martadan bu pullarni yutqazsa ham unaqa ko'p pul emas. Demak, 195 ming so'm pul yutib oldik. Balansimiz 314 ming so'm pul bo'ldi. Mana shu yerda do'stlar, mana bitta bonusni oldinglarmi? Mana shu yerni o'zida, ya'ni o'sha o'yinni to'xtatib turinglar, nimaga deganda, keyin azart kelishligi mumkin. To'g'ri berishi mumkin. Mana yana hozir davom ettirsak, yana 1-2 marta yutib chiqishi mumkin. Lekin chiqmasligi ham mumkin. O'shaning uchun 2-3 soat akkauntga dam berib, 2-3 soatdan keyin xuddi mana shunga o'xshagan boshqa o'yinlarni o'ynab, mana shu pulni ham 2-3 million so'm qilib chiqarib olsa bo'ladi. Mana shu narsani aytib o'tmoqchi edim sizlarga.